2023 yil 23 fevral kunidan 24 fevral kuniga o'tar kechasi Samarqand shahar Ogahiy ko'chasida soat taxminan 01:00 lar atrofida 4 nafar fuqaro mast holda ko'chadagi kirish taqiqlanadi yo'l belgisini yiqitib, davlat raqami 30W161EA bo'lgan Nexia rusumli transport vositasining yukxonasiga solib, olib ketgan. Holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida ushbu huquqbuzarlikni Samarqand viloyati Pastarg'om tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan fuqaro va Samarqand shahar Navbog'chiyon mahallasida yashovchi 1977 yilda tug'ilgan fuqarolar sodir etganligi aniqlanib, ularga nisbatan Samarqand shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan yo'l harakati qoidalarining 183 bandini buzganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147 moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, Samarqand shahar ichki ishlar organlari muvofiqlashtirish boshqarmasi 4 sonli ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan hujjatlar to'planib, sud organlariga yuborildi. 2023 yil 23 fevral kuni soat 12:01'larda bir kafede oturduk dagin dostlarım bilan aroq içtik. Keyin şu kafeden çıkkandan keyin mas holat dedim. Şu yerde yolları remont qilyap ekan, şu znak turgan ekan. Zapishchan znak turgan ekan, şunu mas holatda tepib vardım. Tepgandan keyin shuni oldim dagin, shuni Nexia rusumli avtomobiliga sop ketdim. 24 fevral kuni soat 11:00'larda ichki ishlar xodimlari kelib, znaklarni ichki ishlar GAI xodimlari bilan topshirdik. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, yo'llarda o'rnatilgan tartibga soluvchi va yo'l belgilaridan unumli foydalaning va yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling.